Hayır, lay omen, lay omen. Şirkuvadyňam şu günki tutup oturan toýlary udamly gadamly bolsun. Munuň agtyk toýlary ýaşlary bagtly bir oňat ilhallar adam bolsun. Her nabulara şular ýan toý tutmak miýesser etsin. Hudaýjan Allah tagalla bulary otdan suwdan nähak tokmatlardan Hudaň özi gorasyn. Şirkuwadyňam şul uly ile baş bolup, şul edip oturan toýlary udamly gadamly bolup, ýaşlar bagtly bolup toýlar toýa ulaşsyn. Elmydama Şirkuwadyňka gelsek toýlar köp bolsun. Hemişe toýuna gelip duraly. Märek bolsun toýlar. Her niýete beren bolsun, Hudaý tagallanyň özi gorap, şul toýlarda Şirkuwadyň bagtly durmuşda ýaşap, agdyr birlikde ýaşap, toý tomaşa edip oturmak Hudaýjan miýesser etsin. Bagtly boluň. Malades. Toý beriň şepe dostlar. Malades. Hany, elhamdülillah. Gelen toýlar sag salamat geçsin. Maşgalasynda agzynyň bolsun bana Şirkuwat baýam nasip bolsa bana ýigitlerim katta ýigitler bolsun. Sag salamat geçsin. Hemişe toý diýip maşgala dostlar garyndaşlar gelmek miýesser etsin. Hemişe oňatynlarda. Her şu oğlanın toylarına gelip duralım. Eğlenme toylarında da gelmek Hudaýjan miýesser etsin. Así que la chica. Kallasini erendim. Kallasini al babosh. Babosh, kallasini al. Jigar. Ana kelyapti ustiga. Al kagazdan. Oshtirib qilar endi. Duo al, duo. Molla keling. Aydan, mana yap, mana yap. Halaklar qo'lakada, halaklar motoring boshlaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana to'yga kelgan aziz mehmonlar, mana bugun Lazzi baxshi jiyanimiznikida katta to'y, katta tantana, sunnat to'y ullariga to'y beryapti. Mana o'zi Turkiyada joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, bir niyat qilgan ekan shunday bir xalqimga bir osh berayin, to'y berayin deb, duosini olayin deb nasib qilsa, joni sog', umri uzoq bo'lsin. Lazzi baxshining ham yurgan yerlarining aziz avliyolari, shahidlari qo'llab yursin. Mana bu yerdagi mana aka-ukalari, Sherquvvatchiyan hammalarining jonlari sog', umrlari uzoq bo'lib, alhamdulillah bo'lsin, qo'rg'onlar qo'rg'on, yo'llari uzoq, yo'ldoshlari uzoq, safarlar doim bexatar bo'lsin. Hazrat Davud alayhissalom yor bo'lsin, yigit billari hamisha qo'llasin. Chavag'anlarga kuch-quvvat bersin, huzur g'ayrat bersin, taqimlari mahkam bo'lsin, otlarga ham nasib qilsa kuch-quvvat bersin. Nasib qilsa halol chavib, halol ayiringlar. Hammalarining ham jonlari sog', umrlari uzoq bo'lsin. Nasib qilsa Sherquvvatchi ham, mana g'ayratchi ham, Lazzi baxshi ham hammalariga haloldan rizq bersin, haloldan topganlaringga yaxshi kunlaringga, to'ylaringga ketib, yana ham katta-katta to'ylar berib, sog' salomat o'ynab kulib yuringlar. Nasib qilsa ko'pkarlarni ham sog' salomat o'ynab kulib tarqataylik. Hammalaringdan xohish chavag'anlar halol chavinglar. Alloh ratqazi rahmat, sog' bo'ling Alloh. Yana bir gezak. Qalashdan kelgan mehmonimiz Aydan yoshlar bir paxta bering. Tuveleme Sherquvvatini mana shu ulu ile ona to'y berib o'tirsin, to'ylaring to'yli olsun. Elmidama şul aqtiqlaring to'ylarında da, uylanma to'ylarında da şöyle oturmak, o vaqara deng do'sh, ashta ulfatlar bilan elmidama to'ylarda qatnashib bermak bezarin. To'ylar davom bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Sog' bo'l, berakalla deyim. Sog' bo'l. Mana da sog' bo'ling. Sizlar ham mana Xalaj elidan keldinglar. 200 kilometrdan keldinglar. Sog' bo'linglar, Alloh yalqasin. Shu halol ovloq degan zot shu. Ko'pkari halol ovloq degan. Turkmenlarda halol, bizlarda ko'pkari deyiladi. Shunga hurmat etib kelsin, sog' bo'ling. Bostar! Alışıyan var, ko'pkarisi ham var, 15 kartoyla var, ko'pkarisi ham var. Halol demay, tashlasang bermayman. Gap to'qoluncha ko'tarib ketib, tap ko'ngling nima qildim dema. Nima qildim so'ng? G'ayratjon, berildi maktablar. Choppa, choppa. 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 Almamaydi boqlam. Hamakdan bir qo'y 500 ming manat. Almamaydi boqlam, bir qo'y 500 ming manat. Bir qo'y 500 ming manat. 1 million. 1 million kimdan? Amalda Murat akasidan 1 million. 1 million. Yer aldım hocam. Elmurat 1 million. Bir million.